αυτός, ο Δρυ είναι μου. Ο Δρυ πάλι, πάλι και το Δρυ, αν καλά δεν Δε, το όνομα του Δρυ, είναι Σαούδια Βλάδη. Ξή ένα ήρωνα, καλά σκούρτη για πρωτοί το τρίτη, μα ξή ούτω όμολα, δε. Σάμπλα μάνα φάκμη ροδιέτα, μα σου νήμα σαν σχέσανε. Ζάνε φάκμη γεωκαλιτσίκτηρα. Ζάμε ένα μυθικό τέτοιο να μην κορφέ, χώσα και τσάρι με μυθικό τέτοιο να μην κορφέ, κούπνα σαν ζάνε και οχσό, τελεί και μου λένε μπρχλα, έντε, αν κόρο και δεν είσαι μεγάλος, έτσι έτσι ούλε κόφρο ρίο και βόσκο σέτου για πρασέ. Μου λένε κανένα κατηγορία, όμως δεν μπορείτε. Ούλε μουσουλμόν, μουσουλμόν, ma unik tari ki bor ismoili bor unda qanaqa oqqan qaradi. Xo'p, o'tgan safar ham shiya haqida gaplashdik esingizda bo'lsa, Amerika bilan shiya o'rtasida oz o'tmasdan isboti topildi. Sherik tagida ish biznes borligi ma'lumda. Bular tarixdan bilib kelishadi. Amerika o'sha yaqin sharqda urush to'xtamasligini xohlaydi. Urush to'xtamasligi uchun bu ham bir plan edi o'zi. Hozir durosa urushga munosib vaziyat tug'dirishga harakat qildi. O'sha Qosim Sulaymoniy, ya'ni Eronda juda katta lider u. Uni 150 mingga yaqin qo'lida askari bor edi, 150 mingga yaqin. Ularni Hashli Shabiy deydi, keyin davrun muhofizlari deydi, ya'ni zamonani eng lider askarlari. Ular haqida har turli afsonalar ham bor. Misol uchun shu 150 ming askar Qosim Sulaymoniy o'zini tog'dan tashlab yuborsa tashlab yuboradigan askarlar. O'shanga xavotir qiladi tashqaridagi ko'p odamlar. Buni obro'si zo'r edi. Kelasi saylovga nomzodini qo'yish ehtimoli bor edi. Agar nomzodini qo'ysa, lider, ya'ni lider qozonishi mumkin bo'lgan odam edi. Shunga kelishib yo'q qilishdi degan gaplar ham bor. Endi shialik o'zi nima? Shialikni tagi boshlanishi to'g'ri ma'noda yaxshi masala bilan kelgan. Shi'atun arablarda tarafkash degani. Shi'a desa arablar o'zbekchada tarafkashni aytadi. Qur'oni Karimda shi'a kalimasi bor. Musa alayhissalom Misrga shaharga tushganlarida Bani Isroillik bir odam Qibtiy Misrlik bir odam bilan janjallashib gap talashib turganligini ustidan chiqadilar. Keyin shunda urushmalaring desalar haligi o'sha Fir'avunni novvoyimi kimidir bo'ladi. Musa alayhissalomga tashlanib qoladi. Musa alayhissalom jahldor, baquvat, bit turib o'ldirib qo'yadilar. Ana o'shanda Qur'oni Karim Alloh taolo o'sha oyatlarni zikr qilganda hada min shi'atihi va hada min aduvihi deydi. Bu bittasi Musoni shi'asi edi. Musoning tarafkashlaridan edi, narginisi dushmanlardan edi. Mana shu masalalarni, mana shu mavzularni boshlanishida nomi Shi'a, tarafkash bilan boshlangan. Kimga tarafkashlik degan? Birinchi Hazrati Ali va u kishining avlodlariga tarafkashlik qilishgan. Bu tarafkashlik dastlab hamma sahobalarda bo'lgan. Sahobalarni hammasi ahli baytga nisbatan boshqacha muomala qilgan. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam o'zlari tiriklik paytlarida Hazrati Hasan va Husayn nabiralari sadaqa xurmosidan yeganda qih qih deganlar, tasha tasha deganlar. Biz ahli bayt sadaqa yemaymiz deganlar. Payg'ambar alayhi salatu va sallamni ahli bayti bo'lsa, avlodlari bo'lsa sadaqa yemaydi. Ularning fazilati bor. Nima uchun sadaqa yemaydi ular desa, chunki ummat ularni sadaqaga muhtoj qilib qo'ymasligi kerak. Bizni zimmamizda ahli baytga, ya'ni payg'ambar alayhissalotu vassalomning avlodlariga e'tiborimiz kuchliroq bo'lishi kerak. Mana shu tendensiya bo'lgan. Keyin xilofatni 4-tinchisi Hazrati Ali. 4-tinchi etapda Hazrati Ali radhiyallohu anhu. Ali xilofatga o'tirgan paytlarida siyosiy tafriqa boshlangan. Siyosiy ijtihod bilan Nargi tomonda qarshi tarafda Muoviya radhiyallohu anhu sahoba bu ham Abu Sufyonning o'g'li sahobiy u kishini eslaganda har doim biz ahli sunna o'laroq radhiyallohu anhu deymiz. Alloh rozi bo'lsin, sahoba edi u ham. Faqat siyosiy masalada, ijtihod masalasida xilofatga men haqliman degan edi u kishi.
Hazreti Ali'ni xilofatlariga qo'l bermadi. Ya'ni bay'at qilmadi, ergashmadi. Shu bilan islom ummatini ikkita taraf kashi bo'lib qoldi. Hazreti Ali tarafkashlari, Muoviya tarafkashlari. Shu vaziyat orada Siffin jangi bo'ldi. Keyin kelishuv bo'ldi. Kelishuv tahkim voqeasi bilan bo'lgan. Tahkim degani xuddi bugungi kunni sayloviga o'xshatolmaymiz-u, lekin shunga o'xshash taklif bilan chiqishgan. Musulmonlar urushib ketyapti, o'rtani birlashtiraylik. Qon ko'p to'kilyapti. Nima qilamiz deganda, Amr ibn As aytganlarki, biz hammamiz Muoviyadan voz kechaylik. Sizlar ham Aliydan voz kechinglar. Keyin xalqqa so'raymiz, kim xalifa bo'lsa tanlab olaveradi. Bo'pti deyishgan. Hazrati Ali'ni tarafkashlari soddalik qilishgan. Ya'ni Abu Ayyub al-Ansoriymida Abu Musa Ash'ari chiqib xalq tashqarida kutib turibdi. Biz Ali'ni xilofatidan voz kechdik deganlar. Keyin Hazrati Amr ibn Asga qarashgan. Endi siz ayting deganda u kishi chiqib, mana bular voz kechdi, biz Muoviyadan voz kechmaymiz deyishgan. Siyosiy o'yin ya'ni. U siyosiy o'yin bilan o'tdi hamma Muoviyaga o'tib ketib qolgan. Mana bu vaziyatdan keyin jamoat ichida tafriqalar boshlangan. Birinchisi xavorijlar. Xavorij toifasi. Bu toifa Hazrati Ali'ni endi kofir deyishni boshlashgan. O'zi Hazrati Ali'ga bu voqeani taklif qilganlar shular o'zi. Yutqizib qo'ygandan keyin siyosiy alamini ololmasdan Hazrati Ali'ni kofir bu o'ldirish kerak deb oxiri vaziyat shunga olib borganki o'ldirishgan. Hazrati Ali'ni qilich bilan o'ldirilgandan keyin Hazrati Ali'ning o'g'illari Imom Hasan xilofatga haqdor, Imom Husayn haqdor. Bular ham o'ldirildi. Ikkalalari ham, bittasi zaharlanib o'ldirildi, ikkinchisi Karbaloda o'ldirildi. Boshlarini olib topib tepishdi ya'ni. Mana bu vaziyat Hazrati Ali'ning avlodlari har doim xilofatga haqli o'laroq, ya'ni butun ummat biladiki, Ali'ning avlodlari xilofatga haqli avlod. Payg'ambarning avlodlari bular. Bunga yordam berishimiz kerak dedi, lekin qarshi tarafdagi siyosiy kuch hech qachon imkon bermadi keyin. Mana bu imkon bermaslik oqibatida Hazrati Ali'ning avlodlari mazlum bo'ldi. Har doim quvildi, taziqqa uchraldi, ta'qibga olindi, ushlagan joyda o'ldirildi. Og'ir vaziyatlar, hatto ba'zi nabira qizlarini ham o'ldirishganda. Qarshi taraf haddan oshib ketgan. Biz ular ichida Muoviya radhiyallohu anhu ga xatoni nisbat bermaymiz. U kishiga nisbatan sahoba deymiz. Undan keyin zulm boshlangan. Mana bu zulmning natijasida Shi'a guruhlari paydo bo'ldi. Dastlab boshida Hazrati Abu Hanifa radhiyallohu anhu ni ham ikkita xilofatni ko'rganlar o'zlari. Ikkala xilofatda ham ular Muoviyaning avlodlari. Muoviya avlodlaridan bo'lgan xilofat Umaviylar. Bu kishi Umaviylarning xilofatidan ko'ra o'sha Zayd ibn Ali, Hazrati Ali'ning nabiralarimi shunaqa. O'shani haqdor deb bilganlar, imkon bo'lsa yonida turib jihad qilardim deganlar, qo'limda bo'lmaganligi uchun pul bilan yordam beraman deb 10 ming dirham pul berganlar. Hazrati Abu Hanifani ham Shi'a deyishgan o'sha paytda. Shi'aki tarafkash. Ahli baytga kim tarafkash bo'lsa Shi'a. Mana bu jihatdan bu sof Shi'alik. Bu jihatdan siz ham, men ham, ahli sunna ham Shi'a hisoblanadi. Ahli baytning tarafkashimiz. Hech qachon zolim tarafga o'tib olmaymiz. Mazlum tarafdamiz. Bu masalalar mana shu Allohning hikmati irodatulloh bilan keldi bugunga qadar. Bu masalada ulamolar ixtilof qilmaydi. Hatto Imom Buxoriy o'zlarining kitoblarida sahih to'plamlarida Shi'a bo'lgan odamlardan hadis rivoyat qilganlar. Ibn Hajar Buxoriyning shorihi. U kishi aytadilarki, agar Shi'a o'sha o'z davrida Shi'alik bilan mashhur bo'lgan roviylarni hammasidan voz kechsak, juda ko'p narsadan voz kechib yuborish kerak. Chunki u paytda kim Hazrati Ali'ning avlodini himoya qilsa Shi'aman deb chiqqan. Tarafkashmiz deb. Endi qachon bu narsa yomon tusab ketdi? Shi'alik nomini keyin suiiste'mol qilish boshlandi. Qanaqa bo'ldi? Hazrati Ali haqlarida Abdulloh ibn Saba nomi bilan Misrga Yahudi toifadan bo'lgan bir odam kelib o'rnashdi. Nomi Abdulloh ibn Saba.
Shiyalar bugungi kunda shiyalari. U odam tarixiy yo'q shaxs. Bizga topib beringlar, unaqa gap yo'q deyishadi. Vaholanki bor. Abdulloh ibn Saba. Bu o'tirib olib, alohida ofis qilib olib, atrofiga odam to'plab, bugun ham bor-ku, Turkiyaga o'tirib oladi, Shvetsiyaga o'tirib oladi, Ukrainaga o'tirib oladi. Bu o'sha qadimdan strategiya bu. Eskirib ketgan plan bu. Bu planga har doim dushman murojaat qilishligini sababi mana shu planlar orqali islom ummatini zaiflashtira olishdi. O'tirib olib, gap tarqatavergan. Islom nomidan odamlarga aytganki, Ali vafot etib ketdi endi. Ali qaytib kelishigi kerak. Ali o'lmagan, u qaytadi bir kun. Degan da'vo. Buni uchun Qur'ondan, hadislardan to'qilgan mavzulardan bir qancha dalillarni keltirgan. Uni shu gapiga ergashgan odamlar, hattoki Hazrat Ali tirikliklarida ham bu gaplar tarqagan. Alini o'zi xudo bo'lsa kerak degan gapni tarqatishgan. Abdulloh ibn Saba tarqatgan buni. Hazrat Aliga bu gapni gapirib, siz ilohsiz, sizga sig'inishimiz kerak degan bir jamoa kelganda, tavba qillaring deganlar. Tavba qilmaganda o'ldirganlar va yoqqanlar ularni. Boshqalarga ibrat bo'lishligi uchun. Bandani Alloh deyishlik to'g'ri emas. Ya'ni shiyalik nomi bilan bo'lgan o'sha ham. Shuning uchun shiyalar ichida dastlab sof vaziyat bo'yicha shiyalik ma'qul, hozir ham o'sha sof ma'nodagi ahli baytga tarafkashlik bizning vazifamiz. Atrofingizda, yaqinlaringiz ichida sanadi Rasulullohga boradigan insonlar bo'lsa, uni hurmatini qilish kerak. U hurmat bizning zimmamizda. Lekin keyin o'shnaqangi alohida siyosiy o'yinlar boshlangan. Bu o'yinlarni ichida Isno ashariyadan tashqari bir nechalari chiqib ketgan. Masalan, o'sha botiniylar, botiniy tariqat deyiladi ularni. Qur'on oyatlarini hammasining ustidagi ma'nosi emas, tagida boshqa ma'no bor degan da'vo bilan chiqishgan faylasuf, falsafachilar, kalomchilar. Hazrat Ali'ni iloh deb yoki payg'ambar deb Jabroilga tuhmat qilishib, Jabroil vahiyni Muhammadga olib kelib adashgan, o'xshagan bir-biriga, shuning uchun bilmasdan unga olib borib qo'ygan. Asli haqli kim edi? Ali edi. Mana shunaqangi da'volar bilan chiqishgan. Endi bugun biz shiyalar to'g'risida qanday mavqifda bo'lishimiz kerak? Siyosiy ma'noda, diplomatik aloqalarda har doim biz shartimizga amal qilishimiz kerak. Qayerda bo'lishimizdan qat'iy nazar. Shart nima? Bir-birimizga tegmaymiz degan vaziyatda tegmasligimiz kerak. Masalan, Eronni bizda diplomatik konsulstvosi bormi? Bo'ldi, ularning haqqi, hurmati bor. Bu shartlarga amal qilishimiz kerak. Bizni u yoqda konsulstvomiz bormi? Ular ham bunga amal qiladi. Bu siyosiy maslakdir. Aqida masalasida shiyalikni, ya'ni ahli bid'atlarga umumiy qoida bor. Ahli bid'at ahli sunna val jamoadan chiqib alohida jamoa bo'lib olgan. Ahli sunna aqidada, e'tiqod tushunchada Allohga bo'lgan iymon, payg'ambarga bo'lgan iymon, oxiratga bo'lgan iymon, iymonning rukunlarida ahli sunna hozirgi kunda 90% ni tashkil qiladi. 90-95%. Yer yuzidagi musulmonlarning 90-95% ahli sunna. Tamom. Bu e'tiqoddan boshqacha e'tiqodni targ'ib qilayotganlar yo shi'a, yo xavorij, yoki ahmadiyya, qodiyoniy bir qancha toifalar bor. Masalan, hizbiylar ham ahli sunnadan chiqqan odamlar. Ahli sunnaman deb da'vo qilaveradi, lekin aqida e'tiqod tushunchalarida bir qancha ahli sunnaga xilof ishlari bor. Endi ahli bid'atni ikki toifasi bor. Bittasi bid'atga chiqqan, ahli sunnadan chiqib ketgan, lekin kufrga borib tushmagan. Kofir bo'lmagan. Ba'zi ahli bid'at bor, ahli bid'atga chiqib, davomida kofir bo'lib ketgan. Ularni bir qanchasini ummat e'lon qilgan. Masalan, qodiyoniylar degan toifa bor. Hindistonda paydo bo'lgan, hozir bor, Angliyada o'tiradi bular. Payg'ambarlik to'xtamagan, har asrda yangi payg'ambar keladi deydi. G'ulom Ahmad Qodiyonni payg'ambar deydi ular. Hojatxonda o'lgan o'zi. Hojatxonda o'lgan uchun payg'ambarlar o'lgan joyiga ko'miladi deb hojatxonaga ko'mishgan o'zini. Mana shunaqangi toifalar bor. Bularni kofir ekanligini ummat ijmo qilgan, ittifoq qilgan ulamolar kengashi buni aytishgan. Bular millatdan chiqdi deyishgan. Lekin shiyalarni ommatan hammasini dindan chiqdi demagan.
Shiyalarni ahli bid'at desak ham, bid'at ahli desak ham, uni kofir demaymiz, deydi ulamolar. Kofir deyishlik uchun muboshoratan uni gaplash kerak, e'tiqodini, ya'ni sobit qilish kerak, keyin bo'ladi. Lekin bid'at ahli, ularning bid'ati nima? Ahli sunnadan chiqishligi. Ular Abu Bakr Siddiqni, Umar ibn Xattob va Usmon ibn Affon radhiyallohu anhumlarni xilofatini tan olishmaydi. Ahli sunna tan oladi ularni. Mana bu e'tiqodda tashqariga chiqishdi. Ularda imomatni masalasini iymonning 3-chi sharti deyshadi. Masalan la ilaha illalloh ularda ham, bizda ham. Muhammad Rasulullah ularda ham, bizda ham. Ularda Ali valiyulloh deyshadi. Ali Allohning valisi degani, ya'ni xalifa u. Haqli Ali edi. Alidan haqni oldingilar tortib oldi degan da'vo. Bu endi dastlab siyosiy ko'rish bilan boshlangan, o'sha sizlar aytayotgan o'rtog'ingiz to'g'ri aytibdi. Keyinchalik e'tiqod masalasiga qo'shilib ketgan. Asli siyosiy masala bo'yicha qolaverish kerak. Masalan, biz sahobalar to'g'risida gapirmaymiz, lekin u sahobaning ijtihodi bu edi, Muoviyaniki bu edi desa tortishsa bo'laveradi. Tortishaversin, lekin buni e'tiqod qilib olishlik to'g'ri emas. Hayotda bo'lgan hodisa. Endi bugun yer yuzida urushlarning deyarli islom ummatining ichidagi urushlarning 80% shiyalik bahonasi bilan qilinadi. Suriyadagi urush shiya sunniy degan da'vo qilishyapti. Asli geopolitik siyosiy maqsadlar bilan boshlangan urush, urush to'xtamasligi uchun nima deyishadi? Bashar Assad shiya, shiyalarning ham taloniylaridan deb olishadi. O'zi Bashar Asad namoz o'qiydimi yo'qmi uni hech kim bilmaydi. Misol uchun da yana diniy profil emas u. O'zini shaxsiyatini diniy madrasa bitirgan, aqida e'tiqod uchun hayotda yashayotgan odam qilib ko'rsatmaydi. Angliyada o'qigan, ayoli anglicha. Bu yoqqa kelib dadasini o'rniga taxtga o'tirdi demokratik saylovlar bilan. Uni diniy profil berishlik siyosiy o'yin xolos. Nima uchun uni shiya deyishlikka urg'u berishadi. Asosan qo'lidagi qurol ko'targan Suriyada yurgan birodarlarni ham asosiy boshidagi haligi miyasini yuvish operatsiyasi shundan boshlanadi. Suriya hammasi kofir, nimaga? Shiyalar. Ularning ichida ham qancha musulmonlar bor. Ahli bid'at bo'lsa ham musulmon bor, ular ham musulmon. Kufrga ketmaganlari ham bor. Endi urush ichida bittasini urib, bittasini majburlab rasmga sajda qildirayotganini ko'rsatib, butun millatni kofir deb bo'lmaydi. Islom qoidasi bu yo'q. Bunga ko'zlangan maqsad bor. O'sha joyda urush to'xtamasligi uchun masalani, siyosiy masalani diniy platformaga olib chiqish. O'zi siyosiy edi masala. Birinchi boshlanganda parlamentni tarqatamiz deb chiqqan edi. Saylovchilar parlament tarqatamiz, biz xohlagan narsalar bo'lsin, so'z erkinligi, arab bahori bilan bo'lgan edi. Arab bahori o'xshamay qoldi. Yamanda o'xshadi, Iroqda o'xshadi, Sudanda o'xshadi, yana ba'zi joylarda o'xshab, Libiyada o'xshadi, Suriyada o'xshamay qoldi. Nimaga? Suriyaning orqasida Rossiya bor edi. Katta kuchi bor edi, askari ham, quvvati ham yaxshi edi uni. Shuning uchun o'xshamay qoldi. O'xshamay qolgandan keyin urush davom etavermaydi-ki siyosiy maqsad bilan. Endi buni nima qilib nomlash kerak? Buni diniylashtirish kerak. Nomini jihod deb qo'yish kerak. Jihodning shartlaridan biri kofirga qarshi urush bo'lish kerak. Kofir kim? Asad deb e'lon qilish kerak. O'yinni ko'ryapsizmi proyektlarni? To'xtatmaslik uchun bu to'xtatmasdan shuni harakat qilib turiladi. Lekin aslida unaqa emas. Endi bizni eshitayotganlar bu qiziqligi bizni yomon ko'ramiz, buni gapini eshitib bo'lmaydi deganlar bor jamoalar ichida-da. Lekin sekund gapimizni eshitsa-da, hozir kesib bu gaplarimizni montaj qilishib asli ishqiboz bizga ular. O'shalar uchun aytyapmiz biz aslida. O'zi shular uchun aytyapmiz. Bu xatarli o'yin. Ayniqsa o'sha joyda yurgan birodarlarimizga ko'p ogohlantirishimiz kerak. Bu xatarli o'yin. Bu o'yin siyosiy o'yin. Diniy masala emas bu. Diniy masalaga aylantirish uchun qancha pul sarflanyapti. Bu urush to'xtab qolish ehtimoli bo'lganligi uchun Amerika haligi o'yinni o'ynadi. Qosim Sulaymoniyni urgandan keyin Qosim Sulaymoniyni bilasizmi? U asli qotil odam o'zi, tagi. Qosim Sulaymoniy o'sha
Suriyada, Iroqda bo'lgan janglarda lider odam u. Ya'ni uni James Bond deyishadi o'zini anaqasida. Hamma sohada bor uni, qo'li bor. Buni o'ldirishgandan keyin u joyda zaiflik vujudga keladi. Zaiflik vujudga kelganda o'tdan ta'ma kim qiladi? Eshit ta'maga. Urush uchun qulay fursat. Endi Eron e'tibor bergan bo'lsanglar, birinchi bayonotda nima dedi? Saudiyani uraman dedi. Bu degani Saudiya bilan Eronning o'rtasidagi urush o'sha joyda davom etsin. Eronda urush bo'lmaydi, Iroqda bo'ldi urush. Eron bilan Amerika Iroqda urushyapti. Siyosiy o'yinligi bir oz ko'zi ochiq odamga aniq. Buni siyosiy ko'zi ko'rlar bor. Dinni ham uncha yaxshi bilmaydigan, islomda nechta farz bor desangiz, 5 ta, birinchisi nima desangiz, soqol deydigan odamlar bor. Boshqa hech narsani bilmaydi. Islom desa shuni tushunadi. To'g'ri, soqolni o'zini hukm shar'iy hukmlari bor, lekin islom soqol emas-da. Shu soqoldan odamlarga hukm o'qiydigan toifalar bor. Bular qo'liga qurol ushlab turib, qachon odam o'ldirar ekamiz deb turgan jamoat. Bularga ham imkon yaratib beryapti. Endi bu joyda Turkiyaga kerak emas edi o'zi. Bu urush davom etishligi. Shuning uchun Turkiyani tashqi ishlar vaziri borib gaplashdi, o'rtacha bo'ldi. Endi xullas, avvalgi suhbatimiz ya'ni tasdig'ini topdi. O'zingizlar o'tgan safar bu haqida savol beruvdinglar. Men aytsam ko'pchilik ajablanardi. Bu meni gapim emas, katta-katta ulamolarni gapi. Suriyada o'qiyotgan, men tarixdan qadimdan aytib kelishamda. Bular bitta odamlar, ya'ni ikkinchi toifasi haligi siyosiy shialik da'vosi bilan siyosat yurg'izayotganlar bu joyda juda katta o'yinni o'ynashyapti. Demak, umumiy ma'noda shu. Shialik umumiy ma'noda hammasini kofir deb bo'lmaydi. Kofirlari ham bor. Kufrga ketganlari o'sha Hazrat Ali'ni iloh deydigan yoki payg'ambar deydiganlari bor. Yoki sahobalarni so'ka deganlari bor. Oysha onamizni zinoda ayblaydiganlari bor. Bular kofir deyiladi bularni. Lekin bu 4-ta 5 tasining harakati bilan hammasiga ya'ni orden taqib bo'lmaydi. Har bittasini o'zini ya'ni taftish qilish kerak bo'ladi.